Turkiyada Hozirda turishimcha ko'rasizlar o'zlaringiz. O'rtoqlar, 914. Yana tiyagalarni qarang. Mashina o'xshaydi. Yomon. Onni ichini, aynan отход ini ichini oppoq rangga bo'yab qo'yibdi. Отход larni ichini oppoq. Тяга lar o'zidan oppoq rangdami. Mana, o'rtoqlar. Aytganimdek, pastda 3 qator qora мрамор, yuqorida yana 3 qator qora, o'ng yoqda 3 qator bo'lib ketgan, yana 3 qator qora мрамор, o'ng yoqda 3 qator bo'lib ketgan. Mana 2 qator. 3 qator, masalan, unda Versace bor-ku, mana shu Versace keyin qo'yildi, o'sha 3 qator qora мрамор bu. Так, keyin mana ko'rdingiz, 64 santi yana, u mana ham 64 santi. Divan asosiy fondagina oq мрамор обои miz ana. Ko'ringlar, xudo xohlasa. Kim ideal xizmatlarga bo'lsa, aytaverasizlar. Keyin aytganimdek, mana eshikning tevaragini girib tatib, qora мрамор dan qo'yib qo'yibmiz ana. U variant chetdan e'tibor bergan bo'lsangizlar, suv oqib boradi buni. Bir oydan bir eshik boradi shu yerda. Shu yerdan mana ustalar bo'lni shkatulib suv oladi. Plastiri bor buni. Bu yandan plastiri bor, bu yandan liniyani ko'rsataman. Vertikal liniyalar вообще o'ynamagan. Ko'p ustalar xato kamchiliklar shu yerda bo'ladi, to'g'risi. Keyin hozir bu ham gorizontal liniyasini ko'rsataman. Ha, gorizontal liniyasini вообще o'ynamagan. Ajoyib, gap yo'q.